Samarqandda avtomashina boshqarish talablariga amal qilmay qo'shtirnoq ichida o'z mahoratini ko'rsatgan shovvoz haqida gapirmoqchimiz. Gap shundaki, joriy yilning 19-sentyabr kuni tonggi soat 7:30 lar atrofida fuqaro o'zi boshqaruvida bo'lgan avtomobilni teskari yo'nalishda boshqarib, yo'lda yurish tartib qoidalarini qasddan buzgan. Eng yomoni haydovchi yo'l patrul xizmati xodimlarining to'xtash ishorasiga ham qaramasdan yo'lida davom etgan. Yo'lning o'z qonun qoidasi bor, harakatlanishning tartiblari bor va ularni buzishga hech kimning haqqi yo'q. Buzoqning yugurgani somonxonagacha deyishganidek, tartib buzar ham qo'lga olindi va endi u qonun oldida javob beradi. Joriy yilning 19-sentyabr kuni ijtimoiy tarmoqlarda davlat raqami belgisiz qora rangli VAZ-2108 rusumli avtotransport vositasi va yo'l patrul xizmati xodimining patrul xizmati transport vositalari harakatlanayotganligi aks etgan video lavha tarqaldi. Mazkur holat yuzasidan olib borilgan surishtiruv ishlari natijasida 2022 yilning 19-sentyabr kuni soat 7:35 Samarqand tumani Usmon Samiyev ko'chasida harakatlanib kelayotgan VAZ-2108 rusumli davlat raqami belgisiz qora rangli transport vositasi yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan to'xtash ishorasi berilganda haydovchi bunga itoat etmasdan harakatni davom ettirgan. Tracker rusumli patrul transport vositasi yordamida ushlash choralari ko'rilib, transport vositasi to'xtatilib, ko'zdan kechirildi. Ayon bo'lishicha, avtomashina vositasini qayd etish uchun me'yoriy hujjatlar yo'q. Shuningdek, transportning davlat raqam belgilari o'zboshimchalik bilan yechib yurganligi, oyna tuslarini ruxsatnomasiz qoraytirganligi, Nexia 2 rusumli transport vositasiga tegishli bo'lgan dvigatel va turbo kompressor o'rnatib olganligi, ovoz sunduruvchi qismiga ham o'zgartirish kiritganligi hamda yo'l patrul xizmati xodimining qonuniy talabiga bo'ysunmaganligi sababli sodir etilgan qoida buzarliklar yuzasidan haydovchiga nisbatan qonuniy tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Transport vositasi esa vaqtinchalik saqlash jarima maydonchasiga joylashtirildi. 2022 yil 19-sentyabr kuni ertalab tongda soat 07:35 atrofida Samarqand tumani Usmon Saviyev ko'chasida harakatlanib kelayotgan VAZ-2108 rusumli transport vositasi yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan to'xtatilganda haydovchi yo'l patrul xizmati xodimining qonuniy talabiga bo'ysunmasdan harakatni davom ettirgan. Transport vositasini ushlash choralari ko'rilib, transport vositasi to'xtatilib, haydovchidan hujjatlari so'ralib, transport vositasini ko'zdan kechirish davomida haydovchi transport vositasini o'zboshimchalik bilan oldi va orqa davlat raqam belgilarini yechib olib, transport vositasini qayta jihozlab hamda oyna tuslarini ruxsatnomasiz qoraytirib yurganligi hamda yo'l patrul xizmati xodimining qonuniy talabiga bo'ysunmasdan harakatlanib yurganligi aniqlangan. Ushbu holat bo'yicha haydovchiga nisbatan qonunda belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositasi vaqtinchalik saqlash jarima jazosiga olib borib qo'yilgan. Haydovchi jamoat joyida yurish-turish qoidalarini buzganligi sababli profilaktika inspektori tomonidan hujjatlar rasmiylashtirilib, Samarqand tumani jinoyat ishlari bo'yicha sudiga taqdim etilgan. Transport vositasiga qiziqardim. Bu holat boshqa qaytarilmaydi. Qolgan narga ham tasvir qilmayman. Osha qaytarilmaydi, o'zim uchun xulosa qilib bo'ldim. Profilaktika inspektori tomonidan hujjatlar rasmiylashtirilib, Samarqand tuman sudiga taqdim etildi. Sud qaroriga ko'ra, haydovchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-chi moddasi bilan 5 sutka ma'muriy qamoq jazosi qo'llanildi. Belgilangan yo'l harakati qoidalariga rioya qilish shart va zarurligini unutmasangiz bas. Bugun Chingiz Norqulov va Bahodir Shafiyev, Samarqand.